Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shunday qilib, yoshlarning totli damlari bir maromda kecha boshladi. Korxonadagi ishlarni hisobchi Karimjonning o'zi yurgizaverdi. U bilan Shomurod har kuni, har soat telefon orqali bog'lanib turdi. Kuyov bola kelinning yonidan deyarli ketmadi. Ular uydagi, bog' hovlidagi barcha yumushlarni birgalikda qizg'in suhbat qurib bajarib yurishdi. Va tez orada bir-birlarini yoqtirib qolishdi. Guljamol Shomurodning uylanganini va to'y marosimlari bo'lib ham o'tganini dam olish kuni kelgandagina bildi. Undan uzil-kesil umidini uzdi va qo'shni sifatida kirib kelinni qutlab chiqdi. Ularga baxt tiladi. Shu boshqa qaytib kirmadi. O'sha kunlarning birida yosh kelin kuyov qo'llariga dastarra va gulqaychi olib bog'dagi mevali daraxtlarga shakl berishardi. Shomurod aka, mana bu qanaqa olma, qirmizak. Buni bobom rahmatli bilan ekkandik. Juda ham shirin. Mendan hammi? Yo'q, sizdan ko'ra bemazaroq, dedi yigit kulib va salomatni o'ziga tortib, uncha labidan bo'sa olmoqchi bo'lgan ham ediki, qo'l telefoni jiringlab qoldi. Voy, telefoningizni nega yoqib oldingiz? O'smoqchilab so'radi kelinchak. Axir kerak bo'lyapti-da. Yangi korxona bo'lsa. Alo, eshitaman. Ha, Karimjon, tinchlikmi? Karimjon korxonaga prokuraturadan taftishchilar kelganini, chunki korxonaga tegishli bo'lgan ularning bir qismi Qirg'iziston chegaralarida qo'lga olinganini ma'lum qildi. Iye, qanaqasiga? Bir iskirt bizning hujjat bilan qo'lga tushganmish. Unni do'kondan sotib olganu hujjati bizniki ekan. Shunga omborni taftish qilishmoqchi. Ishni to'xtatdik. O'zingiz kelmasangiz bo'lmaydi, dedi Karimjon tashvish bilan. Obbo, ha, tinchlikmi? So'radi Salomatxon. Ishga bormasam bo'lmaydi. Men ham birga boraman. Reviziya bosibdi. Odamlarga ham hayronsan-da. O'zgina foyda, pul uchun o'zini o'tga cho'qqa urishadi-ya. Tavba, deb qo'ydi u. Hisobchingizni aytayapsizmi? Ey, yo'q, chegara buzuvchilarni aytayapman. Bir noshudni deb, mana endi qancha odam ovora. Korxonamiz ziyon ko'radi. Qancha odamlar ishsiz, nonsiz o'tirishadi. Bo'pti, men ketdim. Ishlarimni tinchitib kelaman, xo'pmi? Xo'p, yaxshi boring, dedi Salomat va erini xavotirlik kuzatib qoldi. Shomurod korxonaga kelib, taftish ishlarida ishtirok etdi. Tezkor taftish to yarim tunga qadar davom etdi. Nihoyat qo'lga tushgan qonunbuzar hujjatlarni Xeroks apparati yordamida qalbaki qilib olgani ekspertizada tasdiqlangach, korxonaning ishlashiga ruxsat berildi. Yo'qotilgan kun va mijozlarga mahsulot yetkazib berish majburiyatini buzmaslik uchun korxonada tungi smena tashkil etildi. Shomurod bu ishlarga o'zi bosh-bosh bo'ldi va uyiga juda kech qaytdi. Shunda ham tuman bo'yicha elektr chirog'i o'chirilgandagina uydagi yangi kelin poshsha yodiga tushdi. Salomatxon erining bunday kech qolishini bilmagandi. Bilganida qaynonasining yoniga chiqib yotarmidi? O'sha kuni negadir boshi aylanib, o'zini yomon his qildi. Kechki ovqatni ham tuzuk quruq yemadi. Erta yotib oldi. Nima balo? Homilador bo'libman shekilli, degan o'yga bordi va bu haqida ertasi Zuhra opasiga aytishni, keyin esa eridan suyunch olishni ko'ngliga tugib qo'ydi. Bunday mahallarda qishloqda gaz juda past bo'ladi. Chiroq ham yarim tunlari tuman bo'yicha 1-2 soatga o'chib turardi. Yarim tunda Salomat sovqotayotganini his qildi. O'rnidan turib hali tokka ulanmagan qo'lbola suv batareyasini ham ulab qo'ymoqchi bo'ldi. Lekin batareyaning yaroqsiz ekanidan va allaqachonlar undan foydalanilmay qo'yganidan, hattoki ichida suv bor yo'qligidan bexabar edi. Bir payt palakning o'sha yopishtirilgan bo'lagi yana osilib tushdi. Qandillar ohista qimirlab qo'ydi. Pechkadagi xiyol yonayotgan gaz lip-lip etib, to'satdan paqqillagan ovoz chiqardi-yu o'chib qoldi. Ana endi battar sovqotaman, dedi qiz xayolan. Nihoyat chiroq yondi. Qiz hech ikkilanmay borib, qo'lbola elektr batareyasini ishlatib qo'yishga tutindi.
Batareyaning isteyotgan, isitmayotganligini bilish uchun uni o'ng qo'lida ushlab turganicha chap qo'li bilan simlari ochilib qolgan vilkani palak yonidagi rozetkaga cho'zdi. Tiqdi-yu, ko'zlaridan o't chaqnab ketdi. To'p chap qo'lidan ayovsiz ravishda uning shirin hayot ishqida urayotgan beg'ubor yuragi orqali o'tib, o'ng qo'li orqali batareya tomon yashil olov bo'lib oqa boshladi. To'p uni uzoq dirillatib ushlab turdi. Tili ham tanglayiga yopishib qolib baqira olmadi. Bir zumda ko'karib muk tushib yiqildi. Qora sumbul sochlari orasida xiyol oq tutun paydo bo'ldi. Xonani kuygan go'sht hidi tutib ketdi. Shomurod korxonadan tuman bo'yicha chiroq o'chib qolganidan so'nggina yo'lga chiqdi. U ish qilib salomat qo'rqmayaptimikin degan o'yda edi. Afsuski uyda hali telefon yo'q. Yo'qsa albatta qo'ng'iroq qilib qo'ygan bo'lardi. U mashinasidan tushdi-da, qo'l telefonining chirog'ini yoqib, go'shangali uyga shoshib kirdi. Dimog'i allaqanday noxush, kuygan hidni tuydi va chiroqni o'rindiqqa qaratib, kelinning joyida yo'q ekanini ko'rdi. Demak, oyimning yonida, deb bamayli xotir ustidagi kiyimlari va tuflisini yechdi. Kelinning bu yerda emasligiga to'liq ishonch hosil qilish uchun yana bir bor uy ichkarilarini tekshirib ko'rdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, salomat go'yo sovuq batareyaga qo'li va peshonasini qo'yib, miq etmay o'tirardi. U jonsiz edi. Salomat degan hayqiriq uyni va hovlini tutib ketdi. Ovoz shunday kuchli ediki, hatto qo'shnilarga ham eshitildi. Bir daqiqa ichida g'ala-g'ovur qilib odamlar kirib kela boshlashdi. Chiroq ham yondi. Hammasi ravshan bo'ldi. Shomurod salomatning tepasida turib, tinimsiz dod solmoqda edi. Ertasi ertalab ta'ziya chaqirildi. Bepoyon qabristonda yana bir mo'jaz qabr paydo bo'ldi. Og'ir judolik butun qishloqni yana larzaga soldi. Salomatni ham o'z ota-onasining uyidan chiqarishdi. Shomurodni asrab avaylash uchun kattalar shunday maslahat berishdi. Chunki qalbi vayron bu yigit, ruhshunoslar aytganidek, vosvosga tushib qolishi hech gap emasdi. Mehra aya ham, qo'shni Rahimjon va Zuhroxonlar ham kuyib ado bo'lishdi. Haydar aka bo'lsa bir chetda boshini changallagancha muk tushib o'tirar, churq etgan ovoz chiqarmasdi. Qishloqdagi bu dahshatli voqea sodir bo'lgan paytda Guljamol shaharda, o'qishda edi. Bu xabar qizning ko'nglini ham vayron qildi. Bechora Shomurod akam, namuncha baxtsiz bo'lmasalar-a, u kishida nima gunoh? Deb qo'ydi u xayolan. Yursa ham, tursa ham fikri Shomurodda bo'lib qoldi. Hozir u kishi qanday ahvolda ekan-a? Ish qilib, o'z-o'zini bir nima qilib qo'ymasalar bo'lgani? Deb qo'yardi qiz ba'zan xavotir olib. Qulog'iga hech qanday dars kirmay qo'ydi va domlasidan qishloqda yaqin qarindoshimiz o'tib qolibdi deb borib kelishga ruxsat so'radi. Ruxsat berishdi. U avtobusdan tushib, to'g'ri qabristonga salomat va zarifalarning qabrini ziyorat qilishga bordi. Bordi-yu, ko'zi qabrlar oldida tizzasi bilan cho'kib o'tirgan, egniga qora chopon kiyib olgan Shomurodga tushdi. Ko'zlarini yumib xayolga berilgan yigit Guljamolni kelib yonidan joy olganini ham sezmay qoldi. Qiz piqqillab yig'lay boshladi. Aka, akajon, ular sizni nega tashlab ketishdi? Nima gunoh qildingiz axir? Singlim, qo'y ko'p kuyunma. Buni taqdir deydilar. Demak, mening peshonamga uylanish bitilmaganga o'xshaydi. Endi toq o'taman shekilli. Yo'q, unaqa demang. Yaxshi niyat qiling. Bardam bo'ling, aka. Shomurod indamay o'rnidan turib ortiga qaytdi. Guljamol qabrlar yonida yig'lab qolaverdi. Guljamolning qabristondagi so'zlari Shomurodga dalda bo'ldimi? Har holda ko'p o'tmay ishiga chiqdi. U o'zini ish bilan o'tishga ahd qilgandi. Sexdagi avtomat mexanizmlarning ishlashi, texnologik jarayonlarning bir maromda ketishi va tayyor mahsulotlarning birin-ketin chiqib kelishlarini uzoq tomosha qilib turdi. Bu yerdagi ishchi muhit, mehnatkash jamoa unga dalda bo'la boshladi. Hamma ishchilar uni tushunishar, unga hozir juda og'irligini yaxshi bilishardi.
ofis idorasiga kirib ham hech qanday yig'ilishlar o'tkazmas, yumshoq kreslo suyanchig'iga boshini qo'yganicha uzoq o'ylanib o'tirardi.